بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز دين قردوشلر بجن إلم آداب لرحق دي صحبتمزنا دوام اترامز O'tgangi suhbatimizda tavozi, ilmga tavozili bo'lish shart ekani haqida aytib o'tgan edik. Tavozili bo'lish, ilmga nisbatan odobda bo'lish avvalo ilmning o'ziga nisbatan ham va ilm o'rgatuvchi ustozga nisbatan ham va darsdagi sheriklarga nisbatan ham talab qilinadi. Mana shu odobning yo'qligi adashuvlarning boshlanishi hisoblanadi. Ustozga, muallimga beodoblikning, ya'ni beodoblik odatda beodoblik o'sha odamni kichik sanagandan boshlanadi. Siz birovni ulug'lab, yaxshi ulug' sanasangiz, unga nisbatan odob bilan murojaat qilasiz. Uni siz qadrini past sanasiz, keyin unga nisbatan odob o'z-o'zidan yengillashishi mumkin. Bu bir omil. Lekin o'zini ushlagan odam har qanday vaziyatda ham odobini ushlaydi. Jumladan muallimga nisbatan ana shunday odob shart dedik. Bu nima degani? Bu joyda shuni ta'kidlamoqchimizki, muallim nima desa, ustoz nima desa 100% haq bo'lish shart degani emas bu. Ustoz, muallim qaysidir gapda xato qilishi mumkin. Payg'ambar alayhissalomdan boshqa insondan xato chiqishi mumkin. Lekin o'sha xatoni sizningcha xato bo'lishi, lekin asli to'g'ri bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi. Bu birinchi masala. Ustoz sizdan ko'ra ko'proq narsani anglagan, bilgan bo'ladi va u siz bilmagan haqiqatlarni sizdan yaxshi bilishi albatta bu tabiiy hol. Va siz nohaq deb o'ylagan narsa asli haq bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun mabodo ustozdan sizga yoqmagan narsa zohir bo'lsa ham, demak, odob siz unga qarshi bosh ko'tarmaysiz. Endi xatoligi tayin. Haqiqatan xato. Siz dalilingiz bor, qanoatingiz bor. Shu xatoni izhor qilishda ham odob bilan murojaat qilinadi. Dabdurustdan urush janjal bilan beadablik bilan bo'lmaydi. Va ushbu odob, mana shu odob hozirda yo'q, g'oyibda bo'ladi. Ya'ni ustozning qaysidir fikriga sizda xilof bor. Misol uchun. O'sha fikrga xilofingizga asos bor. Endi siz dur shu darajaga yetganingizdan keyingi gap bu. Bu boshlang'ich odamlarga emas. Shu darajaga yetdingiz. Yo'inki ustoz bir insongarchilik xato qilib qo'ydi. Ana o'sha narsani hozirdagi odobi siz shuni agar ustozning aytaylik islohidan hamma manfaat olishini e'tiborga olib, ustozga shu narsani yetkazmoqchi bo'lsangiz, ustoz ko'rmagan bir haqiqatni yetkazmoqchi bo'lsangiz, odob bilan, tavozu bilan, nihoyatda samimiyat bilan hech kim yo'q joyda aytish mumkin. Misol uchun İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi 11 yaşar bo'lgan. Ustozlari dohili bir roviyni ismida adashgan. Shunda u kishi ustoz bundoq emasmi degan. Deganda dohili bir achiqlanib olgan. 11 yaşar bola degan. Lekin kirib ko'rib ichkaridagi o'zini yozganlarini ko'rib, "Yo sen to'g'ri aytgan ekansan, ey Muhammad" deganlar. Lekin shuni betga chopparlik bilan, beandishalik bilan ustozni bilmas voyaga chiqarib aytish bu boshqa masala. Lekin haqni izhor qilish uchun fikrni aytish boshqa masala. Islom ochiq din. Ota bilan ona, ota bilan bola, ona bilan farzand, ustoz bilan shogird, hokim bilan mahkum o'rtasida ochiq samimiy munosabatni joriy qilishni istaydi. Lekin beadablarcha emas.
G'oyibda ham xuddi shu narsa. Agar ustozning xatosini bilsa, g'oyibda uni bunaqa xato qildi, o'qildi, bu qildi deb aytib yurilmaydi. Bu ham, demak, g'oyibda ham odobni ushlash lozimligidan. Demak, ustozning ustozga bo'lgan ehtirom, tavozu. G'oyibda yu hozirda bo'lishi lozim bo'ladi. Mana shu ilmning barakasi omili hisoblanadi. Hozirgi kundagi, nafaqat hozirdagi, qadimdan adashgan toifalarning aksari ustoziga beadobona xilof qilgandan chiqqan. Imom Abu Hanifaga ikkita shogirdlari xilof qilgan. Boshqa shogirdlari ham xilof qilgan, lekin odob bilan xilof qilgan. Ustozning fikrlari shu, lekin bizning ijtihodimizning natijasi bu. Alloh ustozni rahmatiga olsin, ajrlarini ko'paytirsin, lekin bizningcha bu fikr, tamam, qozon yopildi. U odam bilmagan, mana hadmada hadis turibdi, mana oyatda bunaqa gap bor, palonchi bunaqa degan sha'nga dog' tegizish bo'lmagan. O'shaning uchun ularning ilmiy harakatlari davom etgan. Xizmatlari bugungacha barakasi bo'lyapti. Lekin ustoziga beodoblik bilan ish boshlaganlar doim ishni muzgan. Bittasi mo'tazili bo'lgan, yana bittasi bir balo battar bo'lgan, karomiy bo'lgan, yana har balo. Hozirgi toifalarni ham mana shu narsa eng katta adashgan toifalarning eng katta belgilaridan biri beodob bo'ladi. Ana muallimga nisbatan, ustozga nisbatan odob, demak, hozirda yu g'oyibda bo'lishi darkor va agar xatoni tuzatish kerak bo'lsa, u dalil bilan, hujjat bilan, samimiyat bilan, odob bilan, tavozu bilan muolaja qilinadi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning ta'limlari shunday bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bir kuni namozda yanglishib ketdilar. 2 rakatda salom berib yubordilar. Sahobalar nima dedi? Salom berishlar bilan, "Ya Rasululloh, biror vahiy nozil bo'ldimi?" Ko'ryapsizmi? Siz 2 rakat o'qib qo'ydingiz, deb gap boshlayotgani yo'q. "Ya Rasululloh, biror vahiy, oldin haqiqatini bilish ustozdan. O'zgarish bo'ldi. Oldin ustozning haqiqatini bilish. Rasul akram alayhissalotu vasallam yo'q, vahiy nozil bo'lgani yo'q. Nima bo'ldi? 2 rakat bo'lib qoldi." Keyin sajdaga sahv qilib to'g'riladilar. U zotning mana shu yanglishlari ham ummatga ta'lim, rahmat bo'ldi. Agar o'sha narsa bo'lmasa, biz adashishimiz aniq endi. Biz nima qilardik? U zot bizga shuni ko'rsatmasalar. Lekin shunda sahobalarning murojaatini ko'ring. Ustozga bo'lgan odobning eng go'zal namunalaridan biri Jabroil hadis hisoblanadi. Jabroil alayhissalom kelib, Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan din haqida savol-javob qilganlar. Bu hadisni bir kun o'rganamiz. Bir kun men rejamda bor, bir kun o'sha hadis sharifni atroflicha o'rganamiz. Lekin hozirgi suhbatimizga tegishli joyi shundaki, Jabroil kirib inson suratida Rasul akram alayhissalotu vasallamning oyoqlariga oyoqlarini tekizib cho'kkalab o'tirib savol beradi. Payg'ambarimiz alayhissalom javob beradilar. Ketgandan keyin aytadilar: "Va Jibril yuallimukum dinakum." Sizlarga dininglarni o'rgatgani kelibdi Jabroil. O'sha hay'atni ham din deganlar. Ilm olishdagi o'sha odobni ham din deganlar. Farishta shundoq ham o'rgatib qo'ysa bo'lavardi, kelib paraparchi. U shundoq ham vahiy bilan hamma xabarni olib kelib turibdi. Lekin haligi hay'at nega kerak? O'zi vahiyni Rasululloh akram alayhisolatu vasallamga odatda farishta ko'rinmasdan olib kelgan. Aksar ba'zida inson suratida ko'ringan. Lekin mana shu inson suratida kelib ko'ringanda ustozga murojaatni, ta'limini berib ketgan. U ko'rinmasdan kelib ketganda uni insonlar ko'rmasdi. Jabroil alayhissalom ustozdan qanday ta'lim olinadi? Qanday odobda bo'ladi? Qanday murojaat qilinadi? Mana shuni amaliyotini ko'rsatib ketganlar. Jabroil o'zicha kelib o'rgatmagan, uni Alloh mana shunday ta'lim berishini buyurgan. Shuning uchun sahoba kiromlarning Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan bo'lgan odoblari nihoyatda go'zal bo'lgan. Ularning odoblari faqat Rasulullohga nisbatan bo'lib, keyin bu yoqda beodobona bo'lmagan. Bir kuni ularning hamma hayot odob bo'lgan. Bir kuni mana
Zayd ibn Sabit radıyallahu anhum bilan İbn Abbas radıyallahu anhuman ortalarında bo'lgan voqea. Zayd ibn Sabit otga minayotganlar, İbn Abbas radıyallahu anhu qo'llarini qo'yib, bu kishini otga ularga mindirdilar. Yordamlashib. Aytdilarki, biz ulamolarimizga mana shunday ehtiromda bo'lishga buyurilganmiz dedilar. Zayd ibn Sabit qo'y desalar, yo'q, biz ulamolarga ana shunday ehtiromda bo'lishni bo'lishga o'rgatilganmiz, yani bizga shunaqa ta'lim berilgan. Ya'ni Rasululloh bizga shunaqa o'rgatgan. İlimge, ilim ahliga, ustozga odobni Rasululloh shunday o'rgatganlar. Qo'lingni ber, dedilar Zayd ibn Sabit. Qo'lini olib o'pdi Ibn Abbosni. Biz Rasulullohning ahli baytiga mana shunday ehtiromda bo'lishni bo'lishga buyurilganmiz dedilar. Mana odob. Biz inshaalloh sahobalarning hayotini o'rgansak, bu odob, bunga o'xshagan odoblar to'lib toshib yotibdi. İnşallah vaqt soat kelar o'rganamiz. Muhimi ana sahobalar o'zlariga nisbatan ilmliilarga nisbatan ana shunday ehtiromda bo'lishgan. Borida yo'g'ida bir-birlarini faqat yaxshilik bilan zikr qilgan. Hozir maktabda o'qiydi, madrasada o'qiydi, chiqadi ustozni ermalab o'tiradi. Anaqa dedimmi? Bunaqa qildimmi? Shu odobdanmi, shu ilmida baraka bo'ladimi shunda? Sen undan ilm olasan-u, uni g'ibat qilasan. Sen undan ilm baraka olib turib, uni mazah qilasan. Ana bu narsalar munofiqlarning xislati bo'lgan. Mazah, istihzo munofiqlarning xislati bo'lgan. Ular Rasululloh akram alayhisolatu vasallam davlarida o'tirishar edi. Rasulullohdan biladigan, o'rganadigan eshitib, kallasini silkitib o'tiraverar edi. Chiqib istihzo qilishardi. Nima dedi? Madza qala anifa? Nima dedi? Yana nima dedi? Ustozi huzuridan chiqib, mazah qilib haligindek hunar ko'rsatish, bu munofiqni xislati. Munofiqni odati. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam hammaga quloq solib, hammani jon quloq bilan eshitardilar. Qanaqa go'zal xislat, ha? Shuni ham istehzo qilishardi. Va yaqulunahu udun. Quloq bu. Quloq. Kim bo'lsa quloq sola oladi. Lekin shuni Rasulullohning oldilarida aytmardi, orqadan gapirardi. Ustozga nisbatan ana shunday munofiqona, ana shunday istehzo g'oyibda, bu munofiqlarda bo'lgan odatlardan hisoblanadi. Biz bundan saqlanishimiz kerak. Haligi Jabroil hadisidan oladigan foydalarimizdan biri, Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning huzurlariga kelib, mana shundoq yuzma-yuz o'tirib savol javob qilgan. Shuning uchun ulamolar aytadilarki, ustoz shogird, shogird ustozga yuzlanib o'tirish kerak va imkon qadar yaqinroq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ilmning odoblaridan navbatdagisi, kishi ilmdan baraka topishi uchun qalb kasalliklaridan saqlanish kerak. Qalb kasalliklari insonning hayotini barbod qiladigan ichki illatlar hisoblanadi. İslomning 3dan 1i mana shu qalbni davolashga qaratilgan. Shuning uchun hasad, badgumonlik, riyokorlik, ayb istab, birovdan ayb qidirish illati, kibr, bunga o'xshagan qalb illatlari bilan kishi ilmdan ilm ololmaydi. Xususan ustozga nisbatan yomon gumon, badgumon bo'lsa ilmda baraka bo'lmaydi. Xato qilgan taqdirda ham yaxshi gumonda bo'lamiz biz. Shu joyda bu kishi bandalik qildi. Balki to'g'rilar, balki yaxshi bo'lar. Lekin yomon gumon, qanaqa odam ekan, nima ekan bu deb o'tursa, ilmda baraka bo'lmaydi. Ixlos, muhabbat, ishonch bo'ladi, yomon gumon bo'lmaydi. Hasaddan saqlanish kerak. Bazen shogirdlar ustozga hasad qiladi. Ustozning mavqeyini ko'rib, o'sha mavqeyga intiladi. Hasad bu. Va shu sababdan ustozdan katta gapirishni boshlaydi. U kishi ham men bilaman xatolarni, hali gapirsam hali gap ko'p deydi. Maqsad haqda aytish emas. Uni shanini to'kib, o'zining mavqeyini ko'tarib olish. Hozir shunaqa toifa ko'paygan.
Etibarli, muhterem, muteber ulamalar, muteber insanların aburusunu tökiş evazge aburu artırgısı geledi. Şimdi o adam, bir gün kegeneken ana kadeye vardım, bir gün keliyordum ana kadeye vardım, ben oturgızı koydum, bu hakeza. Aburulu adam, hemen hürmet kıttırıptı. Haligini adamlarını aldırıp bir pisent yapırış bilen, özünün aburusunu köterişki işgı bazı buluyordu. Bazen şunaki şagirdler hem bunarken, o bereket yapmaydı. En muhimi, nöbetteki adab, el-murakabe vel-ihlas. Murakabe buluşu gerek. Murakabe ne dedi yani? Murakabe, Allah'ın körüp bölüp türgenini kıskılışı hesaplanır. Allah subhanahu ve teala, وَاللّٰهُ خَلَقَكُمْ ف۪ي بُطُونِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا diye. Allah sizlerin anaylarını, karnıylarını, sizlerin yaratkeni, sizlerin hiç nesini bilmez değiller. Öşe anayızı, karnıydaki yaratışınızı Allah yaratıp, hamasının özü bina kıyan mı? Yaratkenlikini teşnep koyan mı? Küzetip duradı. وَنَحْنُ اَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz insonga jon tomiridan ham yaqinmiz deydi. Siz va alamu annalloha yahulu baynal mar'i va qalbihi. Bilinglar, Alloh banda bilan qalbini o'rtasida bo'ladi. Yahulu baynal mar'i va qalbihi. Bandaning o'zi bilan qalbini o'rtasida Alloh turadi. Allah ana şunday hamma holatimizni kuzatib bilib turadi. Innahu alimun bi zati sudur. Allah qalbni tubidagi narsalarni ham biladi. Siz o'zingiz payqamagan narsalarni Allah biladi. Allah ko'rib bilib turganini inson his qilmasa ilmda baraka bo'lmaydi. Allah'ını körüp bölüp durganını hızkırış meselesi de Ustazımız Şeyh Rahmetullahi Aleyhinin Ruhi Terbiye kitaplarında murakabe mavzusunu örgensek buladı. Şimdi bu Hazretini dergahlarda oturup mı hazırın? Hazret Aleyhisselatü Aleyhi işlep ötmesek biz köyümüz yazılmıyordu beraber. Hazretinin her bir halette Allah'ının murakabesini his qilib yurganini kuzatgan odam bilardi. Biz men juda ko'p kuzatganman. Har bir holatda uyda o'tirganda ham, odamlar o'rtasida ham, savol-javob bo'lganda ham, hamma vaqtda u kishining asosiy boshqaruvi Allohning mulohazasi, muroqabasida bo'lardi. Savol-javob qilgan paytingizda, gaplashgan paytingizda hamma insonda bo'ladigan nafsning qutquvisi va hokazo holatlar bo'ladi-da insonda. Hazratda muroqaba borligi uchun ana o'shunaqa nafs illatlarini bosib yo'qotib bartaraf eta olgan edi. Buni juda ko'p holatlarda kuzatganmiz. Endi buni til bilan aytib ifodalash qiyin. Lekin ana shunday muroqaba u kishining uyida yo boshqa joydagi holatlarda kuzatilar edi. Demak, ilm talabi Allah subhanahu wa ta'ala körüp durganını, bilip durganını, kalbimizden ötkenini hem hesap kitabını kılıp durganını unutmasligi lazım boladı. Allah subhanahu wa ta'ala özü hamelerimizge tevfiku, inayetini yar eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik, la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Var verdi yara özünden, yalvarıp soruyemiz, hamelerimizge ilmi nafi bergin. Aytilayotgan gaplarga amal qilish baxtini Alloh hammamizga o'zing muvaffaq etgin. O'zing yordamchimiz bo'lgin. Qalblarimizdagi kasalliklarni o'zing bartaraf etgin. Qalblarimizni musaffo qilgin. O'zingga bog'liq bo'lishini nasib etgin. Ilohiy o'zing ilm odobi bilan ziynatlanish baxtini hammamizga muvaffaq aylagin. Parvardigora o'rganayotgan ilmlarimizga amal qilish baxtini nasib etgin. Bu olayotgan ilmlarimiz o'zimiz uchun ailemiz için, el yurt için menfaatli buluşuna nasip eylegin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in ya Rabbi.